Assalomu alaykum, barchaga xayrli kech tilab ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Efirda siz nima deysiz dasturi. Bugungi mavzuyimiz bizga ortiqcha motivatsiya kerak emas deb nomlanadi. Demak, e'tibor markazida motivator va psixologlar bo'ladi. Bejiz bu mavzuni tanlamadik. Bizda ovozli murojaat bor. Marhamat, eshitamiz. Chirchiqdan Nigoraman. Bugun Instagram va YouTube'ga kirsangiz, aql o'rgatadigan donolar ko'payib ketgan. Eng qiziq tomoni, ularning ko'pchiligi hali 20 ga ham kirmagan. Yaqinda mana shunaqa chala savod psixologni noto'g'ri motivatsiyasi sabab o'g'lim travma, juda ham katta travma oldi. Aslida farzandim o'zi 5 yildan buyon boksga qatnashib keladi. Natijalar yomon emas edi, lekin yaqinda yana ham yaxshi natijalarni xohlab qolib, mana shunaqa motivatsiyasini oshiradiganlarni marafonda qatnashibdi. Og'ir va tinimsiz mashg'ulotlardan so'ng o'g'lim sal qolsa nogiron bo'lib qolibdi. Endi shifokorlarga murojaat qildik. Ular ichi bo'yicha oldingi holatiga qaytishi ancha muncha qiyin ekan. Tinimsiz muolajalar, dori-darmon, vaqt, xullas kerak emas narsa edi deyish motivatsiyasi. Ayrim psixologlarga iltimosim, agarda siz ijtimoiy tarmoqlarda bilib-bilmay maslahat berayotgan bo'lsangiz, iltimos, avval o'sha motivatsiyani o'zingizda sinab ko'ring. Agarda sizga ziyon yetmasa, ana undan keyin boshqalarga o'sha motivatsiyani bering. Xullas, ehtiyot bo'linglar. Unaqa motivatorlarga aldanib, hayotingizni mana shunaqa o'g'limga o'xshab xavf ostida qoldirmanglar demoqchiman. Mana aziz tomoshabinlarimiz va studiyamiz mehmonlari, ovozli murojaatni eshitdik. Birinchi bo'lib so'z navbatini Lutfulla aka sizdan boshlasak, soha mutaxassisi sifatida fikringiz aynan ovozli murojaatga. O'zi Lutfulla aka, bugun haqiqatan ham internet orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali chiqish qilayotganlar ko'p. Kuzatyapmiz hammamiz, his qilyapmiz buni. Qolaversa, shaxsiy qabullar orqali, ommaviy uchrashuvlar orqali o'z fikrlarini singdirayotgan mashhur psixologlar faoliyatini albatta olqishlashimiz kerak. Buni mehnatini qadrlashimiz darkor. Lekin hech qanday ilmiy asosga ega bo'lmasdan ilmiy asosga ega bo'lmagan fikrlarni singdirayotgan va maslahatlar berayotganlar ham ko'payib ketgan. Siz bularga nima deysiz? Aynan o'sha chiqish qilayotganlarning aksariyati siz aytayotgan o'zlarini o'sha qo'shtirnoq ichidagi psixologman deya tanishtirayotgan insonlardan chiqyapti. To'g'ri. Sizlar hammangizning xabari bor, 21 asr kirib kelishi arafasida Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan 20 asr atom asri bo'lgan bo'lsa, 21 asr bu psixologlar, ya'ni psixologiya asri nomlangan edi. Hozirgi kunga kelib, O'zbekistonda ayniqsa bizning vatanimizda juda ham ko'p psixologlar ko'payib ketdi. Bu psixologlarni qayerdan paydo bo'lganini ham hayron qolasiz. Bular o'ziga ko'cha psixologlari degan nom ham berganmiz. Biz ularga alohida nom berganmiz, ko'cha psixologlari deb. Endi bu psixologlarning eng qiziq tomoni shundaki, men aytmoqchi bo'lgan narsam, bular bilib-bilmasdan amalga oshirayotgan xatti-harakat natijasini ko'ra bilmasdan turib, ilmiy asosga asoslanmasdan turib, turli odamlarni ishonchiga kirib olib, o'sha odamlarni faqatgina moddiy tomondan boyliklarni o'zlashtirish orqali ularga turli xil yo'nalishlarni berib kelishadi, maslahatlar berib kelishadi. Lekin bir narsani to'g'ri tushuning, hurmatli tomoshabinlar. Psixologik maslahat boshqa, psixologik diagnostika boshqa, psixologik profilaktika boshqa va psixologik etiki trening mutlaqo boshqa narsa, bir-biridan farq qiladi. Lekin siz borayotgan ba'zi psixologlarni olib qarasangiz, 5-ta 6-ta psixologiya tarmog'ini aralashtirib yuborishadi. Bunda qaraydigan bo'lsangiz, eng yomoni shundaki, ular o'sha odamlar ishonchiga kirib olib, ma'lum bir xatti-harakatlarni amalga oshiradi. Men hozirgi ovozli murojaatga bitta narsa aytishim mumkinki, sizni o'g'lingizni men hozir ko'rmadim, lekin sizni o'g'lingiz haqidagi psixologik holat haqida tushunchaga ega bo'ldim. Sizni o'g'lingizni tibbiyot xodimlari davolayotganligi sabab shundaki, o'g'lingizni bosh miyasida kuchli dominanta yuzaga kelgan, ya'ni bir nerv markazini kuchli qo'zg'atib qo'yishgan. Ana shu kuchli qo'zilgan dominantani, ya'ni nerv markazini albatta kuchli psixologlar so'ndirishadi. Faqat buning uchun bitta narsani chiqarmaslik kerak bo'ladi. Siz olib borgan o'sha psixologni haqiqiy psixolog oldiga olib kelish kerak bo'ladi. U qanday muolaja qildi-yu, qanday yo'riqnoma berdi? Ya'ni psixologda ustanovka degan narsa bor. Men agar hozir mana shu yerda o'tirganlarning hammasiga ustanovka bersam-da hozir. Mana hozir ko'rsatuvdan keyin hammangizning dunyo qarashingiz o'zgarib ketadi. Siz psixologiya haqida ma'lum bir tushunchaga ega bo'lasiz-u, o'zingizda himoyalanish anqasi yuzaga keladi.
başka bir psikologlardan. Şunun için silamanda katılmıştılar. Silamanda şu kurtatı devamı da hazır iki lengiz kam. Şuna kengi bir halat göçeceğiz ki, yani bu halat şunda halat ki, sizni ertangi kunga bo'lgan ishonchingiz ya'ni yetiliki men hech qanday yolg'onchi psixologlarning qo'liga tushmayman degan. Shuncha sizda paydo bo'ladi. Tushuntiradimi sizlarga? Xuddi shunday. Ya'ni ularga qarshi immunitet hosil qildira olasiz. Ha, xuddi shunday, xuddi shunday narsani o'sha hozir ovozli murojaat qilgan ayolni farzandiga singdirish kerak bo'ladi. Buni esa psixologik trening deyiladi. Bu psixologik treningni o'tgandan keyin psixolog trening o'tgandan keyin ana undan keyin nima qilish kerak bo'lgani haqida maslahat beradi. Ko'ryapsizmi? Bu har bittasini o'zining xos bo'lgan bosishi bor. Lekin internetda yoki boshqa bir tarmoqlarda men ko'pincha mana shunaqa psixologlarning murojaatiga kirib turaman. Men shu narsani ko'rib hayron qolamanki, faoliyatga undaydi. Pul topish faoliyatiga, pul ochish yo'liga, pulni topish, boylikka erish yo'llarini gapirib turadi-da hech qatta qo'llanilmagan, boshqa qilinmagan birdaniga bitta dehqonchi yo'lga o'tishadi. Ya'ni aytiladiki, ular haligi bizning millatimizga xos bo'lgan bitta narsaga o'tishadiki, ya'ni e'tiqodiga yopishadi. Endi qarangdi, boyiga birinchi dominanta, ikkinchi dominant, oxiri e'tiqod dominantasi orqali kuchaytirib bosib qo'yiladi. Va qarasizki, shuning o'zida soppa-soq odam ham juda avtomatik ravishda kasalmand odamga aylanadi. Nima uchun? Sabab shundaki, Abu Ali ibn Sino'ning bir chiroyli gapi bor. Insonni tanasini davolashdan oldin uni ruhiyatini davolash 2 barobar, 10 barobar, 1000 barobar arzon tushadi deydi. Buni teskari faramat qilyapti. Ya'ni psixologiyasi orqali fiziologiyasiga ta'sir qilyapti. Va natijada haligi bolada yoki haligi shaxsda turli kasalliklar yuzaga keladi. To'g'ri. Men doim mana uning shunaqa odamni olib kelishganda men aytamanki, siz mana uningga yaxshi olib kelibsiz, mayli men qarshi emasman deyman. Lekin shartim bitta deyman. O'sha psixolog mana uningga olib keling. O'sha psixologni gaplashing. U nima qilib qo'ydi-yu, nima amalga oshirdi. Tushunarli, Lutfulla aka, sizning fikrlaringiz biz uchun juda ham qiziq. Shuncha bitta gap aytmoqchiman, oxiri deb nasihat etmoqchimanki, siz avvalambor kim oldiga borayotganligingizni bilib oling. Keyin esa borganingiz ma'qul demoqchiman. Rahmat. Bizda yana savollar bisyor va albatta ana shu savollarning javobini sizdan ham eshitib qolamiz. Studiyamizda boshqa psixologlarimiz ham o'tirishdi. Gulxayo, sizga yuzlanamiz. Aytingchi, mana hozir ovozli murojaatda eshitdik. Aynan ovozli murojaat egasi psixologni aybdor qilyaptilar. Aynan o'sha marafonda qatnashgan, motivatsiya marafonida qatnashgan va travma olgan, ya'ni nogiron bo'lib qolgan. Aytingchi, bu haqiqatan ham mana shu holatga o'sha chala savod deb aytadigan bo'lsak, psixologlar aybdormi yoki bu taqdirmi? Psixolog sifatida nima deysiz? Assalomu alaykum. Hozir savolga to'g'ri savolni berganlar, hozir ijtimoiy tarmoqlarda ko'radigan bo'lsa, ayniqsa Instagramlarda yoshlar, ayniqsa 20 ga to'lmagan, hattoki oliygohni bitirmagan yoshlarimiz juda ko'p. Hayotingizni 10x o'zgartiramiz yoki 100x barobarda siz umuman hayotni boshqacha ko'rasiz degan narsani talqin qilishadi. Albatta bu yoshlarimizga qiziq tuyuladi. U motivatorlardan ular xuddi sehrli tayoqcha kutgandek qarab turishadi va shu umidda kutishadi. Har bir insonning o'zining ruhiyati, uni qila oladigan qobiliyati, talanti bo'ladi. Albatta agar o'zini ruhiyati, qalbi tayyor bo'lsa, salohiyatidan kelib chiqib, o'sha narsani qila oladigan bo'lsagina, uni motivatsiyasi ta'sir qilishi mumkin. Motivatsiya xuddiki ularni nazdida, hozir yoshlarimiz aytadigan bo'lsak, yurmaydigan boladan yugurishni talab qiladiganda ular qobiliyatidan shunaqa kuchli narsani talab qilishadiki, u qila olmaydi-ku. Uni ruhiyatiga nima deydi, tushib qabul qila olmasa. Bizda zo'r shunaqa boshlovchilarimiz bor, shoirlarimiz bor, she'rlarni shunaqangi o'qishadiki, o'zingizni tanangizga, vujudingizga kirib borishadi. A bularni hozir yoshlarni aytadigan bo'lsak, aksariyati soxta gaplar. Soxtalik bilan qilinganini siz anglay olishingiz kerakdi. Men hozir psixologlarni ham yomon deya olmayman. Balki o'sha yosh o'zimizni yoshlarimiz o'zini qobiliyatidan kelib chiqmagan holatda katta nima deydi bosqichlarni kutib olishayotgandir. Balki. Tushunarli. Rahmat javob uchun va ayni kunlarda yana o'sha sizni fikringizga qo'shilgan holatda mablag'ingizni ko'p pul topishni o'rgatamiz, 10x ga chiqazamiz degan, 100x ga chiqazamiz degan marketologlarimiz ham aynan psixologlar kabi treninglar o'tkazib, insonlarni o'zlariga chorlashyapti. Bu naqadar to'g'ri va ishonchli, Shahnoza, psixolog sifatida nima deysiz? Bu haqiqat
haqiqatdan ham yordam beradimi? Marketologlar aynan sizga motivatsiya yetmayapti, siz pul topishni bilmayapsiz degan bir ma'nodagi gaplarni ham aytishyapti-da bugungi kunda. Assalomu alaykum. Aslida psixologiyaning 300 dan ortiq yo'nalishi bor. Biz hozir buni umumiy psixologlar deb ayta olmaymiz. Chunki psixologiya alohida yo'nalish, coach bor bizda, coach yo'nalishi bor. Coach yo'nalishi aynan bilamizki, mana shu borada haqiqatan ham coachlar shug'ullanadi. Coachning vazifasi inson psixologiyasi umuman kirmaydi. Ichkariga umuman kirmaydi, taxtaga aralashmaydi. Qobiliyatidan, salohiyatidan, qo'lidagi bor imkonlaridan foydalangan holda qaysi darajaga qanaq qilib chiqib olish yo'llarini o'zidan kelib chiqib turib, tajribasidan kelib tajribani qanday qilib oshirib turib, hisob-kitob orqali oshirib, coachlik qilib, trenerlik qilib yuqori natijaga haqiqatan ham olib chiqiladi. Marketologlarchi. Marketolog bu umuman boshqa yo'nalish. Marketolog degani bu yerda umuman psixologiya yo'q bu degani. Demak, umuman o'ziga begona bo'lgan kasbni soxta o'ziga birlashtirib olib, nimadir o'ziga bir kasb yasab olgan insonlar. Lekin aynan hozir yana bir videoni tomosha qilsak-da, bizda video bor. E'tiborimizni monitorga qaratamiz, aynan so'zlarimizning isboti sifatida, keyin esa fikr-mulohazalarda davom etamiz. Marhamat. Agarda bizning kursini sotib olsangiz, qanday qilib biznes yuritishni hammasini o'rgatamiz. Albatta, bizning o'quvchilarimizni 90% oyiga 3000 4000 dollar topyapti. Uyda non yo'qmi? Albatta, nasiyaga ham bor kurslarimiz. Agar biz bilan birga rivojlanishni xohlasangiz, kursimizni sotib oling. Xo'p, rahmat. Rultinim qani? Ana xolos. Shahnozaxon, marhamat. Judayam kulgili holat, albatta. Aslida psixologning vazifasi qanday bo'lishi kerak? Psixolog aynan o'sha insonda qandaydir muammoga duch kelyaptimi? Insonda nimadir qo'rquv bormi? Shu biznesni qilish uchun pulini ko'paytirishga qarshi qanaqadir qo'rquv bormi? Demak, albatta psixolog umuman boshqa tarafdan ishlaydi. Psixologning vazifasi maslahat berish emas. Nimagadir bizning xalqida borki, psixologga borsang, psixolog maslahat beradi. Yo'q, psixologda maslahat degan narsa yo'q. Psixolog haqiqiy psixolog konsultatsiya o'tkazadi, diagnostika qiladi. O'sha shaxsni muammosini aniqlaydi, shaxsdan kutuvini aniqlaydi. Nima kutyapti, nima xohlayapti bu inson? Ana o'shanga o'sha insonni o'zini yo'naltiradi. O'sha javobga o'zidan javob izlab, o'sha javobga o'zini yo'naltiradi. Hech qachon psixolog maslahat bermaydi. O'shaning uchun hozir motivatorlar, bu soxta motivatorlar faqat maslahat. Inson eng yaxshi ko'radigan narsasi nima? O'zida biror narsani o'zgartirishga kuchi yetmaydi, uning uchun kimdir qilib berishini xohlaydi. Mana shu narsa ularni iladi-da, mana shu narsa. Biz qilib beramiz, sizga tayyor narsa beramiz, siz o'sasiz degan narsa ularga tayyor qilib qo'y. Go'yoki ilinch sifatida ko'rinadi har bir insonga. Tadbirkor ayolimiz Feruza opa o'tiribdilar. Feruza opa, tadbirkor ayol sifatida aytingchi, sizga motivatsiya kerakmi? Assalomu alaykum. Kimdan? Psixologdanmi, motivatordanmi? Faoliyatingizga motivatsiya balki yetishmayotgandir. Men masalan o'zimni tadbirkorlik faoliyatimda hech qachon bir psixologga ehtiyoj his etmaganman, motivatsiyaga ham ehtiyoj his etmaganman. Chunki har bir inson o'zi bu tarbiyadan boshlanadi, oiladan boshlanadi bu narsa. Hech qiziqib ko'rmaganmisiz? Mana hozir yuqorida videoda ham ko'rdik, aynan o'sha mablag'ingizni 10x ga ko'paytiramiz degan. Misol uchun reklamalar, treninglarda qatnashganmisiz yoki bo'lmasam? Men hech qachon unaqa narsalarda qatnashmaganman. Treningda ham bu motivatsiya beradigan bu Instagram profillariga kirib ta'qib etmaganman. Ya'ni anu kuzatuvchisi emasman, chunki men ishonmayman bunaqa narsalarga, chunki hozir ishonmasligingizning sababi nimada? Chunki bu biznes har xil qalbaki bo'ladi.
original bo'ladi, anu haqiqiy bo'ladi. Shuning uchun mana masalan, bu yerda hozir har xil motivatsiya berishyapti, uni beryapti, ko'ryapsiz. Agar bular o'zini biznesi, buni laqma, anu nima deydi, moralni neustoychivi odamlar bor-ku, irodasi sust insonlar shartta laqqa tushadi, laqqa baliqqa o'xshab. Inson unaqa bo'lish kerak emas. Hamma har doim ota-ona farzandini tarbiyalayotganda mustaqil fikrga ega qilib tarbiyalash kerak. O'zi harakat qilib, qiynalib noldan boshlagandan keyin o'zida kuch topiladi. Kuch topilgandan keyin u birovga ehtiyoj bo'lmaydi. Ota-ona agar aqlli bo'lsa, farzandiga to'g'ri yo'nalish bergan bo'lsagina, bu biznesida ham o'zi ota-onadan boshqa hech kim to'g'ri maslahat bermaydi. Masalan, psixologga borasiz, yo unga borasiz, bunga borasiz, siz uni agar ehtiyojingiz bo'lib qolsa, siz so'rab surishtirishingiz kerak. Uni haqiqatda o'qiganmi, diplomi bormi, nimasi bor, hamma narsasini so'rashga sizning haq-huquqingiz bor-da. Masalan, soxta psixologlarga ham borib, tushib qoladiganlar esa ko'p. Shuning uchun men bunaqa narsalarga hech qachon ehtiyojim ham bo'lmagan, boshqa ham bo'lmagan, o'zimni aqlim bilan, chunki tarbiya, oiladagi muhitdan kelib chiqqan holatni hal qilib, tadbirkorlikka men rivojlantirganman. Lekin hech qachon men ishonmayman ham bu motivatorlarga ham, boshqasiga ham, chunki bu biznes o'zlarining foydasi uchun bular ish qiladi. Lekin bu yerda rezultat yo'q bo'ladi. Yana bir masala fikrlashga chorlaydi Lutfulla aka. O'zi avvallari psixologga u qadar jamiyatimizda ehtiyoj yo'q edi. Lekin qanaqadir bugun juda ham ko'payib ketdi. Soxta motivatorlar, haqiqisi ham ko'p, ularning faoliyatini yaqqol ko'rib turibmiz. Yaqinda bir taniqli psixologning fikrini eshitib qoldim. O'zi 90-95% odamlarga psixologga ehtiyoj yo'q deyishyapti va uni asoslab beryapti. Nimaga bunchalik bugun ko'payib ketdi? Nima deb o'ylaysiz? Keyingi paytda psixologiyaga oid bilimlarda odamlarda nihoyatda susayib ketganligidan kelib chiqyapti bu narsa. Sabab nimada ekipda narsaki, biror narsa bo'lsa o'sha Yevropaga taqlid qilish yoki aytiliki, uzr, gapingiz bo'ldi, yana bir fikri keltiryaptiki, Yevropada juda katta ehtiyoj bor psixologlarga. Juda katta ehtiyoj bor, to'g'ri. Lekin bizning yurtimizda o'sha 90-95% aholida aslida psixologga ehtiyoj yo'q. Ehtiyoj yo'q. Buni borib bevosita o'sha e'tiqodga borib taqalishni aytyapti-da. Lekin bugun shu Yevropadan ham bizga kirib kelyapti shiddat bilan. Mana hozir bitta narsani to'g'ri tushuningda. Inson ruhiyatidagi nozik biror bir narsa bo'lmasa kerak bu dunyoda. Inson ruhiyatidagi. Endi inson ruhiyatidagi egiluvchan, bukuluvchan, moslashuvchan va taqlid qiluvchidan qilinadigan jarayon ham bo'lmasa kerak. Shuni tezroq olib qo'yadigan bo'lsak, demak, bizni millatimizda keyingi paytda psixologiya va psixologiyaga bo'lgan e'tiqodni ortib ketishi yoki ishonch ortib ketishi sabab bitta. Boyagi insondagi qanaqangidir befarqlik degan narsa bor-da. Ya'ni hayotdagi o'zi kurashib, o'zi aniq intilishib, o'zi har narsaga erishishga yetmaydi yoki imkoniyati yetmaydi aniq bilib turibdi. Endi bunga tekin qaro ochib beradigan psixolog bor. Ana shu nuqtalardan yondashyapti. Rahmat fikrlar uchun. Mutaxassislarning ma'lumotlariga ko'ra, miyadagi neyron aloqalarini o'zgartirish uzoq muddatli jarayon hisoblanar ekan. Agarda motivatsion treningdan so'ng buni bir zumda bajarishga harakat qilsangiz, bir hafta ichida taslim bo'lasiz. Xuddi bu parhez qilishga o'xshaydi. Agar o'zingizni yeyishdan keskin cheklashni boshlasangiz, albatta vazn tashlaysiz. Ammo agar o'zingizni ozgina susaytirsangiz, vazn ham qaytib keladi. Shahrizoda, shundaymi? Psixologlarga ehtiyojimiz bormi yo'qmi yoki motivatorlarga ehtiyojimiz bormi yo'qmi deyishdan oldin bitta narsani bilib olishimiz kerak. Ya'ni insonni psixologiyasida shunaqa narsa borki, ikki turga bo'linar ekan deb. Motivatsiyasi o'zida bor bo'lgan, tug'ma shunaqa shakllangan insonlar bor va motivatsiyasi o'zida bo'lmaganlar. Ming afsuski, mana shunaqa motivatsiyasi o'zida bo'lmagan insonlar jamiyatimizda ko'pchilikni tashkil etadi. Motivatsiyasi o'zida bor bo'lgan insonlar hayotda har xil o'nqir-chunqir bo'ladi, kunlik vaziyati bo'ladi, depressiya bo'ladi. O'sha holatlarga tushganida o'zini o'zi olib chiqib keta oladi. Lekin motivatsiyasi o'zida bo'lmagan insonlar esa tushkunlikka tushib qolib ketadi, ularni olib chiqishga kimdir yordam berishini kutib turadi. Tashqaridan kimdir meni olib chiqib ketsin deb. Va shunaqa insonlarda ko'proq ehtiyoj bo'ladi o'sha motivator yoki soxta motivator yoki psixologlarga ularni qarmog'iga ilinib qolish nimasi oqibatlari. Yana bir narsani aytmoqchiman, hozir ikkinchi videoda ko'rdik, uni motivatorlikka umuman aloqasi yo'q. Biznes
trenerni o'zini qanaqadir kursi bo'yicha gapirlyapti. Va psixologiya bo'yicha marketologiyani o'sha boya anaqa qildingiz, marketologlar va pedagoglar yana bir boshqa bir kasbning egalari psixologiyani bilishlari shart. Chunki ular o'sha insonni ongi bilan ishlaydigan soha mutaxassislari hisoblanadi. Nima uchun hozir bizda pedagoglarni ko'p gapirishadi, yaxshi ta'lim bo'lmayapti yoki bolaga yetkazib bera olmayapti? Chunki unda bolaga o'rgatish psixologiyasi yo'q. O'sha переходной возраст deydi, ya'ni balog'at yoshida ishlaydiganlar bilan o'sha psixologiya bilimi yo'q va kattalar bilan ishlaydigan darajada psixologiya bilimi yo'q. Ana agar biz pedagoglarda o'sha psixologiya bilimini shakllantirsak va ular har bitta yoshga qarab qanaqa munosabat bildirishni, qaysi bolaga qanaqa qilib dars o'tish kerakligini bilsa va individual tarzda yondashsa, hozir bizda bunaqa muammolar bo'lmasdi. O'shaning uchun ham psixologiya bilimini bilishlari shart. Lekin o'sha immunitetni shakllantirish uchun ham inson o'zi o'rganib bilim olish jarayonida yaxshi ustozlardan bilim olish kerak. O'sha aldanib qolmaslik kerak. Chunki ijtimoiy tarmoqda juda ko'p o'sha yolg'onchi insonlarni ko'ramiz. Uchratamiz. Masalan, trading bo'yicha ham hozirgi kunda juda ko'p mana shunaqa qarmoqli narsalar chiqqan. Sizdan masalan pul talab qilib biznes qilib beraman, deyaptimi? Siz bilingki, u shunchaki bo'lmaydi. U sizni foydangizga bo'lmaydi. Hech qachon hech kim sizni pulingizni ko'paytirish uchun ishlamaydi. Siz albatta o'zingiz ham ishlashingiz kerak. Faqat shuni siz ajratib olsangiz, bu to'g'ri yo'l, bu noto'g'ri. Ana o'shanda mana bunaqa har xil vaziyatlar bo'lishi kamroq bo'ladi. Rahmat. Yana bir pedagogimiz o'tiribdilar. Gulbahor opa, motivatsiyani siz o'zi qayerdan olasiz? Yoki umuman olganda bugungi mavzuyimizga fikringiz bizga ortiqcha motivatsiya kerak emas deyilyapti. Motivatsiyani men faqat o'zimdan olaman. Chunki odam o'zidan olmasa, atrofdagilar sizga yordam beradi. Chunki ichki o'zingiz situatsiyasi o'zingiz bilasiz. O'zingiz bilganingizdan keyin o'zingiz uni hal qila olasiz. Shuncha hamma miyani, hamma irodani bitta joyga qo'yib, siz o'sha situatsiyani, o'sha holatni, o'sha holatni to'g'rilashingiz kerak. Keyin men Shahrizoda aytdilar, kimdir o'qituvchilikka, pedagogikka, anunga diplomga anu o'qisa, ular albatta psixologiyani o'tadi. Men haligacha esimda bor, 5 yil o'qigan bizlar. Mana hozir bolalarga dars beraman, men bilaman. 5 yasharli psixologiyasi qanaqa, buni keyin bunaqa. A nimaga hamma bolalar chiqib ketyapti YouTube'larga yo boshqa joylarga? Chunki uyda ota-onadan motivatsiya olmayapti. Biz paytda juda kuchli motivatsiya ota-onadan, yaqinlardan bo'lardi. Hozir endi tashqi anulardan ommaviy joy anulardan bolalar motivatsiya, chunki ularni irodasi pastroq bo'lib qoladi. Uydagi ota-ona ish bilan band bo'lib, ularga qanaqadir to'g'ri yo'lni ko'rsatmayapti. Umuman ba'zi joylarda gaplashmayapti. Bizga kelib, bolalar bizga bilan gaplashyapti. O'qituvchilar bilan, tarbiyalachilar bilan gaplashyapti. Nima bugun bo'ldi, nima qilishdi, nima yaxshimi, bu yomonmi? Agar shu momentda sizda yomon ustoz bo'lsa, yomon yo'lga ketadi bola. Agarda ustoz yaxshi bo'lsa, yaxshi yo'lga ketadi. Eng muhimi nimaga ko'payib ketdi, Lutfulla aka? Chunki uyda motivatsiya beradigan ota-ona yo'q. Mening fikrim shunaqa. Rahmat Gulbahor opa, yaqinda mana shu Gulbahor opaning fikrlariga oid bir Instagramda fikr o'qib qoldim, shuni aytib bermoqchiman. Yaqinda o'sha Instagramda bolangizga ish qidirmoqchimisiz yoki biror narsani o'rgatmoqchimisiz, unda uni mukofotlang. Bu bolaga motivatsiya beradi deyishdi. Mana shu uslub qanchalik to'g'ri? Umuman olganda rag'bat yaxshi motivatsiyami? Nima deysizlar? Psixologlarimiz Gulxayo, marhamat. Rag'batlantirib turish, mukofotlab turish. Mana hozir ko'rsatuvimizdan kelib chiqqan holatda motivatsiya o'zi nimadi degan savolga javob topishimiz kerak-da, avvalambor. Motivatsiya bu shaxsni ma'lum bir faoliyatga undovchi va ikki xil ehtiyojni yuzaga keltiruvchi asosiy turtki vazifasini amalga oshiruvchi ichki tug'yonlar hisoblanadi. Ana shu ichki tug'yonlarni amalga oshmasligi yoki ikkita ehtiyoj turini, ya'ni yo ijtimoiy yoki biologik ehtiyojni qondirmaslik insonda armonni psixologiyasiga keltiradi. Armonni. Ana shu armonni o'sha bo'lgan o'sha motivatorlar shaxsni xohlagan kuyiga solib yuradi qo'rchoqni. Shuning uchun motivatsiya so'zini avvalambor chuqur anglab yetib olishimiz kerak psixologik asosni.
demek biz o'zimizni bola hozir pedagog opamiz aytganlaridek agarda ota-ona o'zini farzandini motivatsiyasini anglamasa ekan, demak bola chetdan bu narsani qidirishi aniq. Xo'p, Nurfulla aka, bolalarni rag'batlantirib turish, nimadir ishga undash uchun uni mukofotlash bu to'g'rimi? Shunga o'rganib qolmaydi. Bu mutlaqo noto'g'ri. Mutlaqo noto'g'ri. Nima uchun desam, sababiki bolada tamakilik yuzaga kelib qoladi. Nimadir faoliyatni amalga oshirsam, nimadir ega bo'laman deb qoladi. Tushunib oldim men nima sizga? Shuning uchun bolani rag'batlantirish emas, shu narsani qilishing kerak degan ma'noda tushuntirish kerak. Ana shunda bitish mumkin. Mavlud opa, siz qanday misol uchun nevaralaringizni yoki bo'lmasam farzandlaringizni tarbiyalagansiz? Va qanaqa motivatsiya berasiz? Assalomu alaykum. Mana hozir motivatsiya haqida ketyapti. Hammamizga sir emas, Tommy Edisonni onasini motivatsiyasi mana bu onadan kelgan motivatsiya. Bilasiz, oxir-oqibat qanchalik yuksaklikka kelgan. Men yosh onalarga shuni maslahat berardim, o'sha farzandini uyg'otayotganda bog'chaga. Tur o'rningdan, bugun seni buyuk ishlar kutmoqda deb uyg'otishni maslahat berardim. Motivatsiya hammasi onadan keladi. To'g'ri, hozir onalarimiz telefonni berib qo'yadi, yosh onalar o'zini ishi bilan o'zi. Lekin shuni unutishsinki, farzandini kelajagini o'ylash kerak. Man psixologlarni yerga urmoqchi emasman, lekin bu ham oxir-oqibat bir chetda biznesga borib taqaladi. Ularni soati ham pul, vaqti ham o'sha sizni qaysidir bir pog'onaga ko'tarib chiqquncha ham sizni pulingizni oladi. Tekinga ishlamaydi. Lekin sizni to'g'ri yo'lga boshlaydigan aytadi-yu, taqdiri insonni taqdirini duo o'zgartiradi deb. O'sha duo qiladigan onalarimiz, o'sha buvilarimiz oldiga borib maslahat olsak, hozirgi yoshlar mensimaydi, buvim uyda o'tiribdi, nimani biladi, hech narsani bilmaydi. Lekin ular 60 yil, 70 yil, 80 yillik hayot kitobini o'qib qo'ygan ular. Sizdan ko'p narsani bilishadi. Sizdan ko'proq bu narsaniga ro'para kelishgan. Ana o'shalardan bepul maslahat olib, o'shalarni duosini olsak, menimcha shu narsa yaxshi bo'lardi. Men o'zim nimadan motivatsiya olaman? To'g'ri, onam yo'q, otam yo'q, hozir motivatsiya oladigan. Har bir inson o'zini yaqin odamlari, xola singlisi bo'lar, akasi, ukasi bo'lar. Men shunaqa kuchli ayollarni obrazini ko'rsam, o'zimni o'shanda namoyon ko'raman, o'zimni qabul qilaman. Shunaqa obrazlarni yaxshi ko'raman. Hayotda qiynalib, yuzaga chiqib, martabaga erishgan ayol, kuchli ayol obrazini yaxshi ko'raman. Ana shularga o'xshagim keladi. Men shu obrazlardan motivatsiya olaman. Bu menimcha faqat foyda keltiradi, xolos. Rahmat. Yoshlarimiz-chi? Nimadan motivatsiya oladi Guli? Assalomu alaykum. Xo'p, motivatsiya. Motivatsiya nima? Motivatsiya so'zi fransuzcha so'z bo'lib, motiv so'zidan olingan. Harakat qilish, undash degan ma'noni bildiradi. Umumiy qilib aytganda, ma'lum bir maqsadga yo'naltilgan harakatni yanada kuchaytirish jarayoni. Demak, barchamizga ma'lumki, ichki hamda tashqi motivatsiyalar mavjud. Tashqi motivatsiya bu bugungi kunda ommalashgan videorolik, kino, kitob va umuman olganda shunga o'xshash boshqa narsalardan olinadi. Demak, ichki motivatsiyasi bo'lmagan har bitta kishi tashqi motivatsiya olib, ikki qadam tashlagandan so'ng albatta yiqiladi va qaytib tura olmaydi. Demak, ichki motivatsiya qo'shtirnoq ichida xastalik deylik. Misol bir xastalik, ya'ni biz kasal bo'lsak, biror bir shaxs sen tuzala olasan yoki olmaysan degan gapiga qaramasdan biz tuzalishga harakat qilamiz. Ya'ni o'zimizni o'zimiz motivatsiya beramiz-da tuzalishga. Ya'ni ichki motivatsiya bu o'zini va o'zligini anglashdir insonni. Va jamiyatimizda har bitta shaxs o'zini va o'zligini anglash uchun orzularini maqsadga aylantirgan holda o'sha maqsad yo'lda tinmasdan, to'xtovsiz harakat qilishga intilishi bu maqsadga muvofiq. Rahmat fikrlar uchun. Salomat opa, so'z navbatini sizga beramiz. Mavzuga doir sizning ham fikringiz biz uchun qiziq. Aytingchi, bizga ortiqcha motivatsiya kerak emas deyilyapti. Balki kerakdir. Endi men hozir Gulbahor opaning gapiga qo'shilmoqchi edim. Avvalambor assalomu alaykum. Gulbahor opa aytdilarki, hozir motivator faqat ota-ona bo'lish kerak dedilar. To'g'ri, lekin ota-onaning o'zi hozir ko'proq telefon bilan band bo'lib qolyapti. Qarasak, hozir bolalarimiz qo'lida telefon. Uyga borsak, ota-ona telefon bilan band, o'rtada muloqot bo'lmayapti. Mana shuning o'zi hozir ko'proq bizga nima bo'ladigan negativ tomonimiz mana shu bo'lyapti deb o'ylayman-da men. Aytganingizdek, oldin bizda telefon bo'lmagan.
biz ota-onamiz nima desalar, biz aytganlarni qilganmiz. Lekin yoshlarimiz hozir ko'proq telefon orqali, telefondan hamma narsani o'zlashtirishyapti. Lekin men motivatsiyani mana hozir bundoq qaraganda bu irodaga ham o'xshab ketyapti. Odam qanchalik harakat qilsa, u biror narsaga erishadi. U mana bu qizimiz aytgandek to'xtamasdan harakat qilishi yoki bo'lmasa maqsad qo'yishi, o'sha maqsadga yetishi, mana shu hammasi iroda bu. Oldin biz lutflarga dars berganingizda irodali bo'lish kerak deb rosa ham undardingiz bizni. Rahmat o'sha darslaringizni hozir shundoq anu qilib eslab xursand bo'lib ketdim. Salomat aslida irodaga o'xshaydi emas, aynan o'zi iroda. Chunki irodasi kuchli inson na psixologga ehtiyoji bo'ladi, na motivatorga. O'ziga o'zi motivatsiya topa oladi. Bizda SMS'lar bor, aynan mavzuyimizga doir. Assalomu alaykum, meni fikrim motivatsiyani oshirish uchun albatta rag'bat kerak. Hech kim quruq rahmatga ishlamaydi. Toshkentdan Sarvinoz ma'lum qildi. Va yana bir SMS kelgan ekan. Motivatsiyaning siri aniq odatlarga bog'liq, deyaptilar. Ular bizga avtomatik ravishda maqsadlar tomon harakat qilish imkonini beradi. Yangi yo'ldan Dilfuza. Olmazordan Kamoliddin yozyaptilar. Motivatsiyaning yetishmasligi nafaqat ish jarayoniga, balki shaxsiy rivojlanishni sekinlashtirishi va hatto boshqalar bilan munosabatlarni ham buzishi mumkin, deb yozibdilar. Bunga fikringiz qanday? Auditoriyamizda ham mehmonlarimiz o'tirishibdi, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum barchaga. Yorbek eshitamiz. Hozirda men o'ylayman, psixologlar kerak, albatta o'rni katta psixologlar, haqiqiy psixologlar. Endi men TikTok platformam bor, kuzatib turaman. Yosh qizchalar bor, 19-20 yoshdagi qizlar. Shunaqa darajadagi, hattoki psixolog deb o'ylaysiz ularni. Gapirayotgan gaplaridan uji ularni kommentariyasini kirib o'qisangiz, mana mavzuni gapiring, shunaqa takliflar tushadi ularga. Ishonib qoladi demoqchiman, hozirgi opaning gapidan haqiqiy psixologga bormaydi-da, uni o'shanga ishonadi. Shu. Xalqimizda bitta naql bor, chimchuq so'ysa ham qassob so'ysin degan gap bor. Endi misol uchun haqiqiy psixologni oldiga ular bormaydi, puli qimmat deb o'ylaydi. Birinchi navbatda ular mana shunaqa tarmoqlarda chiqayotgan qizlar, misol uchun mana haqiqiy psixologni gapiradi ular. Shunga ishonib qoladi. Men shundan iltimos qilardimki, shularga ularni nimasiga ishonmanglar, haqiqiy psixologni topib boringlar. Endi yana savol tug'iladi. Haqiqiy psixolog bilan haqiqiy emas psixologni qanday ajratib olishimiz mumkin? Nimasiga e'tibor qaratishimiz kerak? Gulxayo, nima deb o'ylaysiz? Biz qanday ajratib olishimiz kerak? Men aytaman, psixologga qachon ehtiyoj sezadi? O'zini irodasi siz aytgandek kamlik qilgan paytda, qaysidir joyda ojizlik qilgan paytda. Psixologga borgan odam o'zini ruhiyatini, qalbini topa olgan odam haqiqiy psixolog u bilan gaplashganda bir konsultatsiyada yo'q, uni o'qiya oladi. Unga to'g'ri diagnoz qo'ya oladi. Shuni aytamanki, odamga qachonki motivator bu ko'p kelinlarimiz bilan ham ishlaganda aytaman, birinchi motivator bu turmush o'rtog'ingiz, hozir yashayotgan, qizlarimiz yoki ota-onalari. Hozir rag'batga ham aytib ketaman. Rag'bat kerak albatta. Siz masalan yoshlarimizga faqat ishlatursangiz, o'qitursangiz bo'ldi deb qo'yursangiz, unda hayotga nisbatan qiziqish bo'lmaydi-ku. Olg'a sari. Mukofotlash haqida gap ketyapti. Mukofotlash ham nimadir moddiy narsa haqida urg'u berilyapti. Hozir moddiy narsaga o'rganib qolmasmikin deyman-da. Ba'zida deyman, men har doim aytolmayman, tamagirlik bo'lib qoladi. Lekin masalan yosh bolalarimizni ham olsak, 5 yoshar, 6 yoshar kichkina bolalarimizga ham nimadir evaziga yoki onda-sonda sani yoki biron joyga olib boraman yoki qayqadir aylantirishga olib boraman deng, o'sha ishtiyoq bilan qiladi. Har doim demayman buni, lekin oz-oz kerak. Chunki bolaga, yoshlarga ham, hattoki katta yoshdagilarga ham ba'zida rag'bat yoki nimadir evaziga berish ozgina kerak. Har doim emas, lekin rag'batlantirish har doim insonga yaxshilik bo'ladi, motivatsiya bo'ladi. Birinchi o'rinda unda ishga bo'lgan o'sha o'qishga bo'lgan muhabbatini oshiruvchi hisoblanadi. Bilasizmi, kuni kecha kerak-da. Mana masalan, men kichkintoylarimga aytaman. Yaxshi deyman. Men qanaqa bugun javob berdim? Yaxshi berding. Sanchi, san juda ham yaxshi berding. Sanchi, san undan ham juda yaxshi gapirding. Lekin hammalarni olganda bugun men sizlardan mamnunman. Hammanglar meni bugun xursand qildinglar deyman. Bola o'sha bola kechgacha kayfiyati ko'tarinki holatda bo'ladi-da. Finansiy emas. So'z bilan bo'lish kerak.
Hozir anmasangiz 5000 beraman, 10000 beraman, 20000 beraman. Yo'q. Söz bilan rag'batlantirish. Baho qo'ying deb. Baho qo'ymayman. Unda yurakcha beraman. Chizib qo'yaman. O'zing chiroyli qilib qizil qilib qo'ydingman. Tushunasiz, shunga ham bola xursand bo'ladi. Kattalarga ham xuddi shunaqa. Kattalarga ham juda ham siz yaxshi odamsiz desiz, bu odam hech qachon sizga yomonlik qilmaydi. Bu tilimiz shirin bo'lish kerak. Biz shunga hozir ko'p erinamiz. Biz tilimizni ishlatgimiz kelmaydi. To'g'rani soxta to'g'risida bir minutda aytaman. Bitta yaxshi psixolog bor edi. Unda har doim treninglar bo'ladi. Treningdan keyin sertifikatlar beradi Lutfullaga. O'zim guvoh bo'ldim. Undan keyin 30 yasharli bitta qiz keldi-da, "Voy, Mansur psixologman. 5 kun men davolandim" de u bilan. Hammaga psixologman deb keldi. Bunda qarasangiz, hayotda absolyutno nol. Zato sertifikati bor. Bu soxta. Birinchi psixologga borganda diplom so'rash kerak. Eng muhimi diplom. Qancha o'qiding? Qancha sanda malakang bo'ldi? Kimni shogirdisan? Mana eng muhimi o'sha. Rahmat. Umuman olganda, demak, fikrlar turlicha va motivatsiyaning eng asosiy jihatlaridan biri bu rag'bat ekan, ya'niki yaxshi gapirish deb aytishyapti. Kuni kecha olimpiadada ishtirok etgan bir qancha sportchilarimiz yaxshi ko'rsatkichlar bilan yurtimizga qaytib kelishdi va ularga prezidentimiz tomonidan taqdim etilgan sovg'alar ham katta motivatsiya bo'ldi. Bu aynan boshqa sportchilarga katta motivatsiya bo'ldi desak, mubolag'a bo'lmaydi, to'g'rimi? Va yoshlarimizda sport yo'lidan ketishiga ham qanaqadir rag'bat bo'ladi deb o'ylaymiz. Gapirmoqchi edim. Chunki mana Diyorani birinchi ochib berdi-ku. Birinchi o'sha butun dunyoda tan olingan yapon qizini dzyudoni o'sha dzyudoni mamlakati bo'lgan insonni yutganida o'sha Hasan Do'smatov gapini eshitib qoldim-da. Bizga bu qizni yutug'i shunaqa katta motivatsiya berdi. Qani olg'a dedik va biz ham o'sha mana shu shijoat bilan birinchi o'rin olishga, oltin medal olishga jangga kirishdik dedi. Va qarang, 5 ta oltin medal, umumiy 8 ta oltin medal, 2 ta kumush, 3 ta bronza. Bu haqiqatda mana 1992 yildan beri qatnashayotgan bo'lsa, bugungi yilgacha 11 ta oltin medalni zo'rg'a olinganini va bitta yilni o'zida 11 ta anaqa medal olinganini e'tirof etilishi juda katta natijada va mana shundan butun xalqimizni hozir motivatsiyasi ko'tarildi. Hamma shundan hozir ruhlanib, faxrlanib yuribdi. Motivatsiya kerak narsa va o'sha qizning yutug'i butun O'zbekiston qizlarining hozir qanchalik qo'lidan katta ishlar kelishini, hattoki sportda ham muvaffaqiyatga erishishini ko'rsatib berdi. Axir bejizga aytishmaydi-ku, har qanday yutuqning ortida ayol kishi turadi deb. Albatta, har bitta ishni ortida o'sha ayol kishi turadi, uni ota-onasi turadi va uni mana buvisi turibdi. Buvisi 6 yoshda olib borgan ekan va buvimning orzulari amalga oshdi dedi. Ko'ryapsizmi? O'sha buvining, dodaning, ota-onaning har bittamizni hech bo'lmaganda bir og'iz yaxshi niyat bilan bildirgan so'zimiz biz uchun motivatsiya. Men sendan mana shunday yaxshi inson bo'lishingni kutaman. Sen dunyo tarixini o'zgartirishingni kutaman. Sen jahonda o'z nomingni tarixda qoldirishingni kutaman desan, o'sha bola baribir o'sha tilak bo'yicha harakat qiladi, u to'xtab qolmaydi. Unga atrofdan hech qanaqa motivatsiya ham, uni chalg'ituvchi odamlar ham ta'sir qila olmaydi, chunki unda ichki olov yondi. Motivatsiya kimga kerak bo'ladi? O'sha ichki olov o'chib qolganda kerak bo'ladi. Bir ozgina yoqib beradi, lekin to'xtab qolish mumkin. Lekin bizda o'sha motivatsiya ota-bobolarimizdan berilgan chiroyli tilak, duo bo'lsa, biz har qanaqa vaziyatda ham o'sha maqsadni o'ylaymiz. Men mana shu ishni qilishim kerak deb o'zimizga o'zimiz maqsad qo'yib, planlarimizni qo'yib, o'sha reja bo'yicha boramiz va taslim bo'lmaymiz. Hozirgi kundagi mana shu muvaffaqiyatimiz jahonda e'tirof etilyapti. Biz bemalol endi o'zbekmiz deb chet elda ham ayta olamiz. O'zbekistondan keldik desak, ha, bokschilarning mamlakatidan deydi. Kimsan deydi, ana jahonda o'zini ko'rsatib qo'y. Bu biz uchun juda katta motivatsiya. Albatta, albatta. Shahlozaxon, sizga savol. Lekin tegida mehnat, mehnat, mehnat va mehnat. Albatta, albatta. Hozir yuqorida Shahrizoda aytdilar, o'sha motivatsiya kimlarga kerak? Aynan motivatsiya olovi o'chib qolgan insonlarga kerak, deyaptilar. Mana shunday insonlar sizning oldingizga kelsa, nima bilan ularga motivatsiya berasiz? Albattaki, har bitta kelgan mijozga aynan birinchi bo'lib shundoqqina berib qo'ymaysiz.
uni kutuvini aniqlaymiz. Aynan nima xohlayapti? Bu g'alaba xohlayapti. G'alabani tagida nima turibdi? Nima uchun g'alaba qozonmoqchi? G'alabani ketidan g'alaba bu insonga nima beradi? O'zini tasdiqlash beradimi? Yoki uni orqasida qanaqadir emotsiya kutuvi bormidi? Uni tegida negizi topiladi. Haqiqiy psixolog tegidagi negiziga kirib turib, o'sha negizdan kelib chiqib, oxir oqibat shunaqa darajaga boriladiki, umuman kutuvi boshqa narsa bo'lib qoladi. Natija umuman boshqa narsa xohlayotgan bo'ladi aslida. Bilasizmi, shunaqa holatlar. Qancha vaqt ketadi shunda tajribangiz asosida? Motivatsiya berish uni birgina o'sha konsultatsiya o'zida uni nima deydi, muammosini aniqlab turib, yechimini topganida mijoz o'sha o'sha paytda o'zida ha dedi, angladim. Demak, menga mamma kerak ekan. Men demak o'zim aldab yurgan ekanman dedi. Yana bu bor yana bitta fikr etmoqchi edim. Hozir sportchilarimiz haqida fikr yuritildi, yutuqlari haqida, rag'batlari haqida. Nimaga bu narsa mana haqiqiy motivatsiya haqiqatan? Chunki bu tirik, natijaviy ko'rib turayotgan natija motivatsiya mana shunaqa narsalar haqiqiy motivatsiya beradi. Yoki bo'lmasam turib shunaqa biznes treninglarda masalan 0 dan boshlab o'sib chiqqan qancha biznesmenlar bor. Qiynalib, qoqilib, necha marta 0 ga tushib yana ko'tarilgan biznesmenlar bor. O'shalarni misol kelib otkelib butun tarixi bilan gapirib bering deyshar. Mana shunaqa natijaviy ko'zi bilan ko'rib, qulog'i bilan eshitgan haqiqatlar motivatsiya beradi. Yolg'otda ekan, bundoq qilsangiz bundoq bo'ladi. Bundoq qilsangiz bundoq bo'ladi. Bunaqa narsa ishlamaydi. Lekin motivatsiya yana bitta narsa motivatsiya boya moddiy mablag'li bo'lish kerak emas deyilgani. Mana to'g'ri tashkilotlarda ham ba'zi tashkilotlarda ko'ramiz, ishchilar soni juda ko'p, juda kuchli mehnat ketadi, natijalarga erishiladi. Lekin ular qanaqa motivatsiya berishadi? 1-2 kun, 3 kunlik dam kuni, da? Yoki tog'ga olib chiqishadi, tabiat qo'yniga olib chiqishadi, dam oldirishadi. U qilayotgan, u insonlar qilayotgan mehnati bekorga emasligini his qildirish uchun mehnat qilyapti, dam olishga ham haqqi bor. Bu ham tirik motivatsiya. Feruza, siz ham tadbirkorsiz. Aytingchi, o'sha ishchilaringizga siz qanday motivatsiya berasiz? Ya'ni rag'batlantirish borasida. Yoki bo'lmasa moliyaviy tarafdan qo'llab-quvvatlaysizmi? Yoki faqat yaxshi gap bilanmi? Yo'q, baribir rag'batlantirish kerak. Bu moliyaviy tarafdan rag'batlantirish kerak deb o'ylayman. Chunki farzandlarni ham birinchi mana shu kichkinaligidan katta qilayotganda ham sen yaxshilab o'qigin, xudo xolisa o'qisang, juda ham katta bir anaqa joy egasi bo'lasan, bilimga ega bo'lasan, motivatsiya berib turib, agar mana shuni qilsangsan, mana men bu narsani beraman deb turib, masalan, men shaxsan o'zim farzandlarimni ham mana shunaqa katta qilganman-da, obязательно rag'batlantirganman. Ishchiligiga kelganda ham xuddi shunaqa, prosta, ha, siz sen zo'r ekansan, zo'r ishlading deb qo'ygan, u zo'r bir narsa bermaydi. Masalan, o'sha aytgandek, 2 kun ta'tilga masalan olib chiqish kerak, yoki bo'lmasam alohida masalan hamma ishchilaringiz bir xil bo'lmaydi. Uni ichida haqiqatda jon kuyar ishchilar bo'ladi. Ularni motivatsiya berish uchun yo oyligidan premiya sifatida hadiya berish kerak, bir narsalar berish kerak. Shuna qilib rag'batlantirish obязательно kerak deb o'ylayman. Tushunali. Rahmat fikrlar uchun. Rohat opa, marhamat. Firoz opam gapiga 100% qo'shilaman. Bar ustozim anaqa. Men ham o'zim bitta o'g'lim, bitta qizimni o'zim katta qilganman. Yoshligidan o'sha motivatsiya berib kelganman. O'g'lim menga aytgan rosa tanishib bilishim ko'p bo'lgan meni ham. O'qishni bitirdi, seniki o'qishga kirgizib qo'yay, yoki bir joyga ishga kirgizib qo'yay deganimda o'g'lim menga shunaqa degan. Oy, meni faqat duo qiling, shu yaxshi narsalar bilan, sovg'alar bilan o'sha o'qishlarni yaxshi o'qish uchun yaxshi sovg'alar berib kelganman. O'zi xudo xolasa uy ham quraman, mashina ham olaman, ishga ham kiraman. Faqat siz meni o'zimga motivatsiya berib tursangiz, hammasini o'zim bajaraman deganda, siz kirgizib qo'ygan tanish bilishingiz bilan kirgizib qo'ygan ishingiz boshqasi, masalan, o'sha yerdan tap etib yiqilib ketishim mumkin. Men shunday bo'layki, daraxtda o'zim yara chaqa bo'lib tepasiga chiqay. O'shanda o'zimni ishimni qadriga yetaman deb menga o'zi aytganda, men keyin o'ylaganman, znach bu o'zi uchun irodasi kuchliki shu ishni anaqa bajara oladi deb. Ota-ona unga anaqa berish kerak, haqiqatan motivatsiya berish kerak, yaxshi o'qi, men senga shunaqa duo qilish kerak. Rahmat fikrlari uchun. Demak, aynan yuqorida savol bergan edim, soxta va haqiqiy psixologlarni qanday ajratib olishimiz kerak? Lutfulla aka, marhamat. To'g'ri, haqiqiy va soxta psixolog anaqa juda ham oson. Siz qanday masalamdan borishingizdan qat'iy nazar, haqiqiy psixolog
sizni beshta bilish jarayoningizni darrov diagnostika qila boshlaydi. Sezgi, idrok, xotira, tafakkur, xayol. Psixologik xususiyatlardan uchtasini, ya'ni diqqat, faoliyat va nutqingizni. Ana shundaykin sizni masalangizga o'tadi. Agar shu narsani amalga oshirmayotgan psixolog bo'lsa, u saxta psixolog. Chunki biz psixologdan tayyorlash jarayonida oila psixologiyasida o'tganimizda ham, kognitiv psixologiya o'tganimizda ham, din psixologiyasida ham, boshqa o'tganimizda ham albatta shu nuqtaga yondashamiz. Sani kimligini shu orqali bilib olinadi. Rahmat, Shahrizoda, marhamat. Rag'batlantirish kerakmi deganda, hozir yana bir narsa aytmoqchiman. Mehnat kodeksi bor O'zbekiston Respublikasida va unda aynan shu yaxshi ishlagan xodimlarni rag'batlantirish deganda moddiy rag'batlantirish, ularga tashakkurnoma berish va ularga yordam tariqasida oziq-ovqat, kiyim-kechak yoki qanaqadir ijtimoiy yordamlar berish haqida ham kiritib o'tilgan. Demak, bu bilan nima deilmoqchi? Har bitta inson tirik jon va u rag'batlantirilishni xohlaydi va u yaxshi so'z anaqasi, nima deydi, gadosi-da. Biz qancha uni yaxshi ishlagani sari rag'batlantirsak, atrofdagilar, ya'ni ishga layoqatsizlik bilan qaraydigan, shunchaki kelib ketadiganlar, demak, yaxshi ishlasam boshlig'im ko'rar ekan, meni ham rag'batlantirar ekan deb harakat qiladi. Oylik oshish mumkin yoki lavozim oshish mumkin. Va bu narsalar ishga kirayotganingizda ham sizga aytiladi, va'da beriladi. Karyerni rost bizda bor. Ya'ni o'sha lavozimni o'sishi, pilla poyasi yoki yaxshi ishlasangiz sizga yutuqlar yoki chet elda o'qib kelishingiz mumkin, team buildinglar bo'ladi yoki dam olishlar, sayohatlar yutib olishingiz. Bu narsa kerak har bitta insonga. Rahmat. Demak, bugungi mavzuyimiz aynan bizga ortiqcha motivatsiya kerak emas deb nomlangan va mana shu mavzuga doir xulosaviy fikrlaringizni eshitib qolamiz. Marhamat, sizdan boshlaymiz. Motivatsiya ortiqcha kerakmas deganda, hozirgi onalarga murojaat qilaman. Birinchi oiladan boshlasak, hozir ayniqsa hozirgi onalar aytadigan bo'lsak, bolalarimizni qancha ko'p o'zimiz maqtab, birinchi maqtovni motivatsiyani oiladan olsa, u keyin pul evaziga tashqaridan qiziqmaydi. Hozirgi aytayotgan ijtimoiy tarmoqdagilarimiz, bolalarimiz, ya'ni o'zimiz ham bolamiz, pul evaziga motivatsiya olishadi. U motivatsiya uyda ham bor. Agar maqsadi, o'zini yo'nalishi, qandaydir qo'ygan ishdagi amallardagi maqsad aniq bo'lgan bolaga ortiqcha tashqarida motivatsiya kerak emas. Chunki o'zini yo'nalishi aniq. Salomat bir qisqacha xulosaviy fikrlaringiz. Men pedagog sifatida studentlarimga shuni har doim motivatsiya qilib aytaman. Sizning qo'lingizdan keladi, siz uddalisiz deb aytaman. Har doim shunaqa deb kelganman. Chunki motivatsiya dars paytida men ularga shu qo'lidan kela olishligini, men ishonchini to'ldirishim kerak va u o'ziga ishonch ortishi kerak unda. Men shunaqa qilib darsimni uni qilaman. Oiladan boshlanadi degandek, har bir ona, ota-ona farzandiga shunaqa miyasiga singdirish kerakki, sen oddiy farzand bo'lmaysan kelajakda, sen shunaqa katta inson bo'lasan, olim bo'lasan yo professor bo'lasan, shunaqa kuchli katta niyatlarni etish kerakda, har kuni duosini qilish kerak. Ota-ona duosini olsa shu farzand katta natijalarga erishadi. Rahmat. Gulixon. O'z tengdoshlarimga maslahatim, motivatsiya biz, ya'ni bizani dangasalik, loqaydlikdan qochishimiz va maqsad tomon to'g'ri va aniq yo'nalgan holda harakat qilishimiz bu bizga motivatsiya. Rahmat. Marhamat, Lutfi aka. Bizni ko'rib turgan soxta psixologlarga va motivatorlarga murojaat qilmoqchiman. Hurmatli soxta psixologlar, soxta motivatorlar, davlatning o'zini rahbari bor, bu davlatning o'zini xalqi bor, bu xalqni o'zini olimlari bor. Davlatimiz rahbariyati tomonidan qabul qilingan yangi qonun, ya'ni iyul oyida qabul qilindi soxta psixologlar, motivatorlar haqida va shu asosda siz agarda mana shunaqangi noto'g'ri faoliyatingizni davom ettirgan bo'lsangiz, davlat oldida, xalq oldida va jinoyat kodeks oldida javob berishingizga to'g'ri keladi va sizni 5 yillik muddat kutib turadi. Shuning uchun sal xushyorroq bo'ling va endi ishlaringizga yetishsangiz ham bo'ladi. Rahmat, Shahnozaxon. Motivatsiya bizga kerak, chunki bizda fiziologik va biologik ehtiyojlarimiz bor. Bu ehtiyojlar esa bizga chiroyli va yaxshi yashash uchun albatta erishishi kerak bo'lgan narsalar. Shuning uchun motivatsiyani o'zingizga qayerdan ola olishingizni biling va bu sizga nima uchun kerakligini biling va to'g'ri yo'ldan adashmang.
go'zal xulosa bo'ldi, marhamat. Shahrizoda. Yaxshi-yaxshi niyatlar bilan ezgu amallarni bajarishni o'ylang va albatta unga olib boradigan rejalarni tuzing. Mana shu yo'llardan qoqilmaslik uchun sizga avtomatik tarzda ichki motivatsiya paydo bo'ladi va bundan hech qachon to'xtab qolmang. Rahmat fikrlari uchun. Tashakkur bildiramiz. Yaxshi xulosaviy fikrlar bo'ldi. Buyuk faylasuf Suqrot aytganidek, kimda istak bo'lsa, yo'lini qidiradi. Kimda istak bo'lmasa, sabab qidiradi. O'z maqsadingizni amalga oshirish, vatan va oilangiz oldida yuzingizni yorug' qilish uchun munosib yo'l qidirsangiz bas. Shu o'rinda bizga ajratilgan vaqt o'z soyiga yetib boryapti. Demak, barchangizga qalb xotirjamligini tilagan holda yanagi efirga qadar deb qolamiz. Yana ko'rishguncha, omon bo'ling. Thank you.